Çişini manın judgaya geldi. Kaç. Mumsuğa çişini şuna pakiz bala. Bir gün tamak yemesek bala karanlamış. Aşkazımızdan bir xil purak çıkıp ağzımızda puraydan bu kaldı geldik. Tınıqımız puraydan sizler yesqalar. Anşta adam uçurap baqamsak, abduzlarga chiqqanlar adamda yinalar güp puraydı. Katta qo'qinlarni surib olgan bilan bu içimizden bir xil purak chiqadi. Bu yiliq ayıp yoki bir-birimizni ayblaydigan ish emas. Bu insonli bo'lgan ekan, hamma odamning bir yer puraydi ekan-ku. Ya qo'ltig'imiz puraydi ekan, ya og'zimiz puraydi ekan degandek. Mushunda tiniq puraydigan odamlarmi bor? Bu normal ahval. Bir gün tamak yemeyen aşkazanın purak çıkıyordu. Onundan başka bütün meynetçilik eğizden girdi de gayda kalayımkan derseni yep koysak mı? Aşındak çişlerimizden arsıklı da meynetçilik hopka purak kaldığı ahvallar bakken nurgun çiş puraydıgan hatta ki eğiz boşluğu da müjdak antimücülük ne deyimiz uç appaq oqalgan bir nesle bak şundan nesle bop qalgan vaqtida qanday qilamiz deganda men sizlarga ajoyib pez narsa keldim vallah. Mujningdan bir nil çatishlar purakni shu zaman yo'qtudi. İşləmisiniz, mani qulunuzga elib samsaq yeb bo'lib, xo'goxonlarga kirib samsaqlar bilan yeymiz u. Samsaq yeb bo'lgandan keyin mani bir chechimga shu zaman puruqi yo'qaydi bolalarjim. Puruqi yo'qaydi. Men bek yaxshi ko'rdim buni. Endi bir yilning ichida necha tal seg'iz chayni o'timiz, qancha pullik seg'iz chayni o'timiz bolalar. Mani seri qarog'i isbatdim. Bu eg'iz bo'shlig'i pokizligini pokizlaydi. Hattaki mush eg'iz bo'shlig'i sababidan chiqqan har qanday qundaylik bir xil bearamsizlik, tishmiliklarning bir xil ancha-munchalik qizirib og'rib qolgan ahvollarga shundan manfaat qildi ekan bolalar. Buning tarkibida moza, yalpuz degan narsalar bor. Buning zavod adreslariga oid aniq xotirjam ap ishlasanglar bo'ladi. Seri qarog'i isbatdim, og'zim purimiz bo'ldi, tiniqim purimiz bo'ldi deb başqalarının adıda ilqi kempit tapamay qalmız qo'yliq damalıq yeydiğanga. Şunda vaqtida pis-pisi çeçivaslar damalıq şu puraqning hamısını yo'qotib turdi. Seri qarg'a esvatdim, qaçdan aylanlar.